Diqqat aholiga tezkor xabar. O'zbekistonda avtomobil yo'llari bo'yicha yangi qoidalar. Pullik yo'llar qachon va qanday tashkil etiladi? Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekistonda avtomobil yo'llariga oid yangi qonun qabul qilindi. Unda pullik yo'llar uchun to'lovlar, ta'mirlash ishlarining ochiqligi, piyodalar xavfsizligi va yo'l bo'yida qurilishga qo'yiladigan cheklovlar bo'yicha muhim yangi talablar belgilandi. Pullik yo'ldan foydalanish uchun har doim pul to'lanadimi? Bepul muqobil yo'l bo'lishi shartmi? Yo'l uchun to'lov qancha bo'lishi mumkin? Barcha muhim jihatlarni bilish uchun videoni oxirigacha tomosha qiling. Agar sizga shunday yangiliklar qiziq bo'lsa, like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni ham unutmang. Diqqat qiling. Prezident Shavkat Mirziyoyev avtomobil yo'llari to'g'risidagi qonunning yangi tahririni imzoladi. Yangi qonun O'zbekistondagi mulkchilik shakli va ahamiyatidan qat'iy nazar barcha avtomobil yo'llariga tatbiq etiladi. Hujjatda avtomobil yo'llari 3 asosiy turga ajratilgan. Bular umumiy foydalanishdagi avtomobil yo'llari, shahar va boshqa aholi punktlarining ko'chalari hamda xo'jalik avtomobil yo'llari. Umumiy foydalanishdagi yo'llar esa xalqaro, davlat va mahalliy ahamiyatga ega yo'llarga bo'linadi. Eng ko'p muhokama qilinayotgan masala pullik avtomobil yo'llari. Yangi qonunga ko'ra, yo'lni pullik qilishga shunchaki istalgan holatda ruxsat berilmaydi. Pullik yo'l uchun albatta talabga javob beradigan bepul muqobil yo'nalish bo'lishi kerak. Ya'ni fuqarolarga umumiy foydalanishdagi yo'llardan erkin va bepul foydalanish imkoniyati kafolatlanadi. Pullik yo'l tashkil etish haqidagi qarorga uning aniq yo'nalishi, boshlanish va tugash nuqtalari, uzunligi, texnik xususiyatlari hamda pullik foydalanish muddati ko'rsatilishi kerak. Yo'l haqi ham istalgancha belgilanmaydi. To'lov miqdori iqtisodiy jihatdan asoslangan bo'lishi va foydalanuvchilarning ijtimoiy-iqtisodiy ehtiyojlari hisobga olinishi lozim. Tarif qat'iy summada belgilanishi yoki bosib o'tilgan har bir kilometrga qarab hisoblanishi mumkin. Shuningdek, to'lov miqdori avtomobil turiga, sutkaning vaqtiga, hafta kuniga yoki yil oyiga qarab farq qilishi mumkin. Yana bir muhim talab bor. Pullik yo'lda yuqori tezlikda harakatlanish va yuqori darajada xizmat ko'rsatish ta'minlanishi kerak. Yo'l operatori esa haydovchi safarni boshlashidan oldin unga yo'l sxemasi, tariflar, to'lov usullari va to'lovdan ozod qilingan transport vositalari haqida ma'lumot berishi shart. Masalan, ayrim maxsus xizmat transportlari, tez tibbiy yordam, yong'in xavfsizligi, avariya-qutqaruv xizmatlari va boshqa belgilangan maxsus transport vositalari yo'l haqidan ozod qilinadi. Favqulodda vaziyat yoki harbiy holat joriy etilganda esa barcha transport vositalaridan yo'l haqqi undirilmaydi. Agar bepul muqobil yo'ldan foydalanish imkoni yo'qolsa, pullik yo'lda ham to'lov undirish vaqtincha to'xtatiladi. Qonunda yo'l sohasidagi ochiqlik va shaffoflikka ham katta e'tibor berilgan. Qurilish va ta'mirlash ishlari, buyurtmachilar va pudratchilar, ajratilgan mablag'lar hamda ularning sarflanishi haqidagi ma'lumotlar ochiq e'lon qilinishi kerak. Bundan tashqari, yo'llarni rejalashtirishda piyodalar xavfsizligi, nogironligi bo'lgan shaxslar uchun to'siqsiz muhit, ekologik talablar va aholi fikriga hisobga olinishi belgilangan. Yo'l qurilishi yoki rekonstruksiyasiga oid loyihalar davlat ekspertizasi va yo'l harakati xavfsizligi auditi hamda zarur hollarda ekologik ekspertizadan o'tkaziladi. Yana bir muhim yangilik, avtomobil yo'llari bo'yida qurilishga cheklovlar belgilangan. Masalan, umumiy foydalanishdagi yo'llar uchun ajratilgan yer polosining minimal kengligi yo'l toifasiga qarab 25 metrdan 80 metrgacha bo'lishi mumkin. Ayrim yo'l bo'yi hududlarda binolar va inshootlar qurish taqiqlanadi. Faqat yo'l infratuzilmasi va xizmat ko'rsatish obyektlariga belgilangan tartibda ruxsat beriladi. Qonun rasmiy e'lon qilingan kundan kuchga kiradi, biroq pullik avtomobil yo'llariga oid qoidalar qonun e'lon qilinganidan 3 oy o'tgach amal qila boshlaydi. Shu vaqt ichida Vazirlar Mahkamasi pullik yo'llardan foydalanish qoidalari va yo'l haqqi hisoblash metodikasini ishlab chiqish kerak. Demak, yangi qonun nafaqat pullik yo'llarni tashkil etish tartibini belgilaydi, balki yo'l qurilishi, ta'mirlash, mablag'lar sarfi, xavfsizlik va ekologik talablar bo'yicha ham yangi qoidalarni joriy qilmoqda. Aziz tomoshabinlar, pullik yo'llar haqidagi bu yangi qoidalarga munosabatingiz qanday? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Yangiliklarimizni kuzatib borish uchun kanalimizga obuna bo'ling, videolarimizga like bosing va ushbu xabarni yaqinlaringiz bilan ham ulashing. E'tiboringiz uchun rahmat. Eng muhim xabarlar bilan yana ko'rishguncha xayr. Sog' bo'ling.